Assalomu alaykum. Bugun 16-mart, Aravon tovuq bozori. Cho'jalar, qanday ne cho'jalar? 200'den. Nima cho'ja? Paroda. Bu nima? Qora shahzoda mi? Yok, para şahsı zaman. Andijan. Toshkent Andijon, parasi. Toshkent qora. Yana qancha 3 kunlik cho'ja bular? Bular 10 kun bo'lgan yo'qda. 10 kun men aralash cho'jalar ekan bu ana. Ha. Qanchadan bularingiz? Bu Adler bilan Tajjon keyin 3 xil qora tovuq bostirganman. Qanchadan bularingiz? Qora tovuq deb beruvdim, bundaqa ham bor ekanda. Bundan ham. Chiroyli tovuq emas. Zo'r tug'adi. Buni to'jonlar ham yaxshi ekan. Tajjonlar ham zo'r oldi. Qanchadan bularingiz? 100 nimadan? 150dan deyapman. Adlerlaringiz Adlerlar ama şu Necha 10 kunlik? lira qilib beraveramiz. Tog'a? 10 kunlik. 10 kunlik bo'lgan yo'q. Bo'ladi qolibdi o'sha. O'sha bo'lib qolibdi-da, işte. Yapon bukan bu? Yapon. Qancha bular ey? Qanchadan bular? Bunaqa bu 3000 mi? Bunaqa. Bu ne paroda ya bu lan bunlar? Kok? Ya, boshqacha bo'lib ekan ha. Zo'r, zo'r. Bu nima paroda bu lan? Ne paroda bu? Jersey. Jersey gigant bu ha. Qancha bu xo'roz? 1300 dan. 1300 dan Jersey. Filder. Qancha bularimiz? 400 dan 1 oylik bo'lib qolgan o'xshaydi ha. Zo'r tovuqlar bu ha, bu tuxumga dedilar. Buna xo'roz maksi bilinib qoldi o'sha buni. Mana tojisidan bilinadi ha. 400 dan. Jersey. Induklar qanchadan bo'ldi xo'rozlar? 4000 dan mastaklarichi? Qimmatlab ketgan yozda ha? Qishda so'yib yeganda 3000 dan olsa yedingiz ha? Bir turlik bo'lib qolgan o'sha. Bu 2000 bu ekan. 2000 aytdim. Yo'q, 2000 kam bor. Va YouTube'ga qo'yarman menagi. Bular ne qanday paroda? Bular Jersey, bular hashaki. Jersey xo'roz qancha bunlar? 1,5 ming so'm kam bor. Tovuqlar To'qtar ming so'mdan. Ularni 3 kundan ekan. Bu hashakilar bor 700 so'mdan. 700 dan tovuqlar, xo'rozi 1,5 ming. Tovuqlar dadil bo'lgan ha. Bularni qancha dedingiz? 1,5 ming so'm. Uchtasini bering aka 1200 so'm. Yana oling. Kimga aqcha qo'tarib beraymi? Xo'rozlar qanchadan bo'ldi? 1,5 mingdan kam. So'ramayman, men mana Qaysini olasiz? Qaysi? Uchovini bitta. O'rdakni? Ha, bo'ldi. Qancha? Bo'ldi. 1600 lira. 1600 so'm pul beraman, 1,5 ming so'm uraman deydi. O, 5 so'mga beraman. Bu qaysi cho'ja? Ne paroda? Ligorn. Qanchadan puli? Donasi. Kam bor. Ha? 100 so'm kami bor. Xo'roz emasmi jalol? Bilmadim. Men bilmayman xo'roz. Kim? Ligorn белый deb ha? 150 so'm. Qancha? Uchovidan 50 so'mdan 1,5 ming kam bor. Jupi 1,5 ming? Ligorn белый standart. 100 so'mdan kam bor dedingmi? Ko'proq olsa tushib berasan-da. Ha. Ha, to'q qanchadan pul? Qanchadan pul? 700 so'mdan kam bor. Bu tovuqlar? Bu ne paroda? Parodasi men. Oq to'q. Ha? Shundaymi? Yaxshi oling. Hozir jashi qanday endi buni? Qanchadan dedingiz? 500 so'm, 550 so'mdan beryapman. Bittasi kurki ham bo'lib qoldi uyda. Yo'q, bo'lar ekan-a. Buni to'plab turib ochiruvdim-da. Endi 1 yosh bo'ladi. Ha, ona, ha, katakda. Bular ustidan bu ham? Bular. Kimda ham tovuqlar, ey? Tuxum tug'ib qo'yib turur, ey. Qanchadan bular, ey? 1000ga 3 ta. Bu qancha oylik bular? Qarib qolganmi, nima bo'lgan bu? Yoshi qancha bularning? Bilmaysizlar-da. Tuxum qo'yib tug'atgan, ha, biroq, ha? 300 dan. Ko'proq olsa tushib berasizlarmi? Bödönler qanchadan ekan, ey? 200 so'm. Qayerdami? Bu nima? Ikki xil ekan, ha, bu? Ko'rdingmi? Bunaqadan bilib olasan ko'tini. Nima esi u? Ko'rdingmi? Manaqiga qarab turgani tuv ekan ular, mana bu erkak ular. Kaptar, kaptarga, kaptarga. Kaptarlar qanchadan ekan, ey? Siznikimi? Qarab qo'y. Ya, qanchadan? 3000 dan. Jupi 3000 be? Oo. Chiqarib ham tashlaymiz o'zi. Tamam, chiroyli ekan. Men o'zim qiziqqan uchun nima qildim. Buni mana nemasi bor-ku? Bu qashak cho'choqmi? Ne? Paroda. Nima paroda? Черный астролог. Ha, astrolog Blumskiy. Qanchadan bular, ey? 120 dan. Mastek xo'rozni qanday bilamiz endi? Peshanami, ha? O'zingiz astronomsiz. Adres qayerda? Xo'roz necha pul deyapsiz? 2.15 deyapti. 2.15. Bir to'lakmi bular? To'lak bo'ldi. 2.15 ming be? Nima mushtash yurgan bular? Xo'roz ekan, ha. Akki qancha ekan dakan akki? 1.5 ming kam bor. 1.5 ming kam bor. Xo'rozlar qanchadan ekan? 1.5 ming. Bu Brahma o'xshaydi, ha? Brahma, Brahma. 1.5 ming. O'ldirdim, cho'chitdim, ha. Brahma xo'rozlar 1.5 mingdan. Bor, yo'q. To'xtab turing, bir orada qochirib qo'ysa. 1200. Bu Jerseymi bu? Bu nima? Jerseymi bular? Jersey bular. Qanchadan bular? 1300 dan. Ha, Jersey gigant degan shumi? Astagfirulloh. So'raring yana. Yarasha narsa olmaydi. Qanchadan bu qashak tovuqlar? 1000 so'mdan. 1000 so'mdan. Tuxum tug'dimi? Xudo biladi, ha? Ichida bittasi boshladi deyapti, o'g'lim, bitta tuxum olyapti, qaysini buni ham bilmayman. 1000 so'm kami bor deymi, ha? Kami bor-da. 1000 so'm kami. Yaxshi tovuqlar ekan. Ha? Yaxshi tovuqlar ekan-da. Adliyalar qanchadan ekan? 1000 so'mdan kam bor. Tuxumdor bular? 1000 so'mdan adliyalar. Xo'rozi-chi? Xo'rozi. Xo'rozi-chi? Pomoy beradi o'xshaysiz bularga, ha? Ovqat yeydi ekan, ha? G'oz qancha g'oz, ey? G'oz kimniki? Qancha bu? 3000. Bu Rastak xo'roz bu. Rastak xo'roz. Xo'rozlar qanchadan ekan, ey? 1000 so'm. Siznikichi? 1800 so'm. G'oz boshi cho'k. G'oz qancha? 2000 kam bor. Cho'quvay buni? Xo'rozmi, makkami? Xo'roz. Oldi, mana shular Aylanib turibdi. Zo'r ekan, zo'r. O'rdak qancha o'rdak? Aka o'rdak 200 dan ne qaradi lati? Millimetr. Qanchadan bu? 250. Bular yetkada aslida tuxumni yetdi. Jani chiqib deyaptilar. 200 dan kam. Kam bormi? Kam bor. Bordan kam bor.